Hammaga salom obunachilar, sizlar bilan yana o'sha men Minigraf Original Gamer. Bugungi videomizda top 6 ta modlarni sinaymiz. Bu modlarni qayerdan yuklayman deysizmi? Videoni eng oxirida sizlarga albatta aytaman. Qani bilmasam ketdik. Birinchi modimiz hammamiz qidirganimiz portal modi. Buni hammamiz bilsa kerak. Bittasini o'rgatamiz. Bittasini bo'rga. Mana ko'rishinglar mumkin, o'sha yerdan paydo qildi. Hozir masalan, bo'ri bitta portal ochsam, qayerga ketdi u portal yana? Kiramiz. Mana paydo qilamiz. Bo'ri o'tamiz. Hamda bo'ri o'tamiz. Ana endi kirsak, hozir kir olaylik. Ana ko'rishinglar mumkin. Bu portal modi edi. Albatta ishlaydi. Mumkin. Ikkinchi modga ham o'tdik. Ikkinchi mod bu. Hozir ko'rsataman. Bu hayvonlar modi. Har xil hayvonlar bor. Mana maymun, mana pingvin, timsoh modi bor. Zebra, mana fil. Mana fil. Ko'rishinglar mumkin. Boshqa hayvonlar ham bor. Video olsanglar bo'ladi. Hayvonot olamini o'rgandim degan. Mana jirafa ko'rishinglar mumkin. Mana keyingi modga ham o'tdik. Bu modimiz Minecraftga har xil bolta, kirka, lapata qo'shgani hamda mana bu yoqqa Minecraftga mana bu yo'q edi, yarimtalik blok ko'rishinglar mumkin. Ancha yaxshiroq ko'rdinglar. Yana boshqa narsalari ham bor. Mana bunaqasi, mana bu, mana bular ko'rishinglar mumkin. Bu modda qayerdan tortishni ham aytaman. Videoni oxirigacha ko'ring. Biz narigi modga ketdik. Mana narigi modimizga o'ta oldik. Bu mod mana ko'rishinglar mumkin. Har xil bronyalar qo'shadi. Mana ko'rayotganlar har xil bronyalar bor. Qilich, mana ko'rdinglar. Mana miltiq ekan bu. Hozir ko'ramiz buni ham xususiyatini. Bu bilmadim nima qiladi. Bu lekin ota ekan hayvonlar. Eylo. Qani necha zarba ketaydi. Mana ko'rdinglar. O'zlaringiz bu modda survivalda o'ynab mazza qilasizlar. Ko'rishinglar mumkin tapor. Mana bu o'zlariga qayt keladi bu narsa. Qo'chasizlar ham qayt keladi. Ko'rishinglar mumkin. Keyingi modga ketdik. Mana keyingi modga ham yetib keldik. Bu modimizda mana har xil qurollar, har xil Bosslar qo'shadi. Mana bu yerda bosslar ham bor. Mana ko'rishinglar mumkin. Ko'rishinglar mumkin. Bularni yengasizlar survivalda mazza qilib, zo'r mazza qilib o'ynaysizlar, mana yiqilib oladi. Qani bo'lmasam keyingi modga ketdik. Bu mod sizlarga survivalda kerak bo'ladi. Ana mana ko'rishinglar mumkin. Daraxt kamayib boradi va hamma daraxt ketadi. Ana endi bu modlarni qayerdan yuklashingizni aytaman. Agar shu video 100 ta like yig'sa, Telegram kanalimga taylayman. Telegram kanalimga ketdik ko'rsataman. Mana Telegram kanalim. Agar 100 ta like yig'sa, ana shu kanalimga taylab qo'yaman. Mana xohlasanglar skanerlab olinglar qirkodni. Kanalning nomi Kuchukcha Mod Cancel. Mana o'zi yozib qo'yilgan. Mana ana shuni yozsanglar ham Telegramda chiqadi. Hammanglarga xayr.